Bu manaqasiga nechta hozir? Oltita. Anaqasigachi? Oltita. Manaqasigachi? Oltita. Manaqasigachi? Oltita. Qarang endi, buni bu yerga qo'yamizda, buni bu yerga qo'yamiz. Manaqasiga nechta bo'ldi? Oltita. Manaqasigachi? 4, oltita. Manaqasigachi? 6. Manaqasiga? Oltita. Endi qarang, buni mana yerga qo'yamizda, buni mana yerga qo'yamiz. Nechta bo'ldi manaqasiga? Oltita. Manaqasiga? 2, 4, oltita. Manaqasiga? Oltita. Manaqasiga? 2, 4, 2, 4, oltita. Oltita. Endi buni qanaqasiga? Qarang, buni mana yerga qo'yamizda, buni mana yerga qo'yamiz. Nechta bo'ldi? 2, 4, oltita. Manaqasigachi? 6. Qanaqasiga chiqyapti? Manaqasigachi? Yo'q, sanang, manaqasiga nechta? 2, 4, oltita. Manaqasigachi? Oltita. Endi qarang, buni mana yerga qo'yamizda, buni mana yerga qo'yamiz. Endi sanang. 6, 2, oltita. Manaqasigachi? Oltita. Manaqasigachi? Manaqasigachi? Qanday qilasiz? Bitta qani. Qani? To'rtta qani. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4. Qani?